Ahamiyat berganda kayfiyatingizni doim a'lo va alam balo. Hazrat bajonidil, mana sovg'ayu salom, jonim. Ola qoling, keling, bo'la qoling, tez tez shoshila qoling. Gap tagidagi gap, ba'zilarga kayf safo, arzimagan pul, aniqrog'i sariq chaqa. Hunari shunaqa, qo'lida amal, boy, avtoritet odam, taniqli oligarx, o'yinchog'i sohib jamol, bechora qizuvor, or nomusini yo'qotdi yana bir ayol. Maishat, zebi zinat, uyali aloqa, oriyatga teng kela oladimi shunaqa? Lash lush kiyim kechak nimaga kerak? Qani oriyat, uyat, ahvolingga qaragin, eh, qani tarbiya? Endi ahamiyati yo'q. Endi tabiat qizlarga ahamiyat berganda kayfiyatingizni doimo a'lo, a'lo balo, a'lo balo, a'lo balo, la, la. Yengil tabiat qizlarga ahamiyat berganda da da kayfiyatingizni doim a'lo, a'lo balo, a'lo balo, a'lo balo, balo, la, la. Qoshi ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, yengil tabiat, tungi kapalak esiz. Qoshi ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q, tungi kapalak esiz. Qoshi ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, yengil tabiat, tungi kapalak esiz. Qoshi ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q, tungi kapalak esiz. Kayfiyati nega a'lo, badanida aro va boshqacharo. Spirtli ichimliklar ila nikotin, alkogol, tutanadi tuman, ortida oila, yeli yeli ko'rinadi asli tamomila. Ota ona ko'zlari qonga to'la bo'ldi. Gap so'z, fisq fasod, g'iybat yomonga aylandi qizcha, oxir oqibat maxluq qo'llarida sohib jamol uvol, otasi tengi u kamida ehtimol. Asli sevgi yosh tanlamasa mayli, orasidagi aloqa maishat tufayli mayli. Maishat, zebi zinat, uyali aloqa, oriyatga teng kela oladimi shunaqa? Lash lush kiyim kechak nimaga kerak? Qani oriyat, uyat, ahvolingga qaragin, eh, qani tarbiya? Endi tabiat qizlarga ahamiyat berganda kayfiyatingizni doimo a'lo, a'lo balo, a'lo balo, a'lo balo, la, la. Yengil tabiat qizlarga ahamiyat berganda da da kayfiyatingizni doim a'lo, a'lo balo, a'lo balo, a'lo balo, balo, la, la. Qoshi ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, yengil tabiat, tungi kapalak esiz. Qoshi ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q, tungi kapalak esiz. Qoshi ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, yengil tabiat, tungi kapalak esiz. Qoshi ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q, tungi kapalak esiz. Sevishlaring ko'proq sani sevilishingdan. Oq farishta yuzli iblis, yo'qol ko'zimdan. Sanab nima qildim sani erkaklaringni? Allohning o'zi kechirsin qilmishlaringni.